Hammaga assalomu alaykum. Baraka Uz kanali hamda So'mbir Uz kanali ashaddiy muxlislari e'tiborlariga mana bugun biz 2026-yil 31 yanvar hafta kuniga shanba, biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchroq qishlog'ida Nurullo akamizni xonadonidamiz. Вообще super traktor sotiladi, akalar, super traktor. Xullas, ishlab turgan, yurib turgan, hozir yerda haydab ham ko'rsatib beradi. Xullas, mana shu traktorni sotamiz. Ishqibozlari bo'lsa. Akalar, texnikamiz ishga tushdi. Xudo xohlasa, mana. Mana. Matiz Xullas, motor. bog'larni ichida, misol katta traktor kirolmaydigan joylarda ishlatgani boqqa, parniklarni ichiga. Xullas, spets texnikamiz zo'r. Qo'l bola ishlab chiqarilgan, o'zbeklar qo'lida. Yo'q. Motori 5 motor, ha? Matiznikida Matizni motori. To'rtta balon tortadi. To'rtta balon tortadi ekan, akalar. Xo'p, endi расход qanaqa buni? Xo'sh, texnikani o'zini расход i yo'q. Yo'q, Qo'yaman desa balon qo'yishi mumkin, lekin benzinga, gazga yuradi. Benzin, Propan. gaz. Xo'p, Propanda- propan nechi pullikka qancha yuradi? 50 minglik kuysa 2 soat oshib yuryapti-da, to'xtosiz. Akalar, 50 ming so'mlik gaz kuysa, oh, mana. Mana akalar. Vashi baquvvat ekan bu. Xullas, 50 minglik gazga 2 soat, 3 soat yuraver ekan, ha? Ha, propanga ham, benzinga ham juda Propanga ham, benzinga ham ekonom. Ekonomичный da. Texnikani ko'ryapsizlarmi? Чётко. Haydashlari ham, hamma tarafi zo'r. Xo'p. Nurullo, Benzinga ham bezatkasi Narxi o'tadi qanaqa bu? yuraveradi hozir. Narxini. Xo'sh, komplektda чизл bilan плуг i bor. Ha, чизл i bor, плуг i bor. Ha, shu komplekti Ha, shu. Набор i bor ekan. Ha. Xullas. Hozir 17 million so'rayapmiz. 17 million so'm narx ketyapti. Aha, narxini. Telefon qilsa kelishadi, kelishadi. Xudo xohlasa kelishaveramiz, aka. Gap yo'q. Yurib turgan, u bir joyda qolib ketgan narsa emas mana. Yurib turgan texnika. Ko'ngil to'q qilasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani Puchvoq qishlog'ida. Aloqa uchun telefon nomerimiz 91lik 156 26 91. Xotirjam aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Gap yo'q.